Bozorga chiqibdi qulpinay, yetkazdi xudodan aylanay, ilinib ilinib olvolay, onamni ko'rgani boraman. Ishlarim yo'limni to'ssa ham, poyimda tikanlar o'ssa ham, bir dasta gul olib bo'lsa ham, onamni ko'rgani boraman. Kirsam ham ikkita non bilan, bag'riga bosadi jon bilan, aytadi: "Keldingmi, jon bolam?" Onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam, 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 oq bulutday ko'nglim oppog'im onam. Aytmayin bolamni g'amini, bildirmay ro'zg'orim kamini, o'chirib yuragin shamini, onamni ko'rgani boraman. Akamni yaxshisin oshiray, ukamni aybini yashiray, quvnatib mehrini toshiray, onamni ko'rgani boraman. Uy talash, mol talash qilmayin, unga ko'p, menga oz demayin, boshini og'ritib kelmayin, onamni ko'rgani boraman. Erkalay oy momam o'zimni, quvnatib turasiz ko'zimni, kuladi eshitib so'zimni, onamni ko'rgani boraman. Hammadan go'zalsiz deb atay, soddagina ko'nglini yashnatay, kuldirib kuldirib yayratay, onamni ko'rgani boraman. O'shadur buyugim, davlatim, men go'zal farzimu sunnatim, oyog'im ostida jannatim, onamni ko'rgani boraman. Onam, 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 jon onam, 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 oq bulutday ko'ngli oppog'im onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qush tinsa tinmagan bedorim, bu ushoq jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Unga gap tegadi men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini eksam, men bormanki mehr kutmas boshqadan, bu mening onam, bu mening onam. Qush tinsa tinmagan bedorim, bu ushoq jonimga madorim. Alaykum barcha barchaga. Hammangizni bugungi tog'li bayram bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Avvalambor shu obrazlarni tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu farzandlaringizni, yaqinlaringizni baxtini hamisha yo'llarida yurish nasib etsin. Tabriklaymiz yana bir bor. Umringiz uzoq bo'lsin. Qani, hammani kayfiyati zo'r bo'lsa, bir onajonimiz uchun konsertlar bo'lsin. Onajon, bugun farzandlaringiz hammasi sizni, ya'ni tabriklagandan keyin hammadan chiroyli tilaklarni eshitamiz. Bugun xursandchilik kuni. Albatta, farzandlaringizni eng baxtli kunlaridan biri desak bo'ladi. Bugun sizlar uchun hammasi samimiy tilaklar bo'ladi. Hammani yuragidan chiqadi deb aytamiz. Va shu yerga kelganlardan siz uchun chiroyli tilaklar. Inson degandalar, ota-onasi bor inson, ota-onasi duosini olgan insonni ham baxtli inson deb bilaman degan ekan. Shu farzandlaringiz baxtli inson, sizlar ham baxtli insonsizlar. Ilohim baxtlaringizga ko'z demasin, hamisha shu qarindoshlar bilan, yaqinlar bilan yaxshi kunda, to'ylarda ko'rishib o'tirmoq nasib etsin. Va bugun sizni xursandchiligingizga sherik bo'lish uchun farzandlaringiz nomidan, ya'ni qizlaringiz nomidan va Oziza akamiz nomidan qabul qila olasiz shu sahna bezaklarini hammasini. Ilohim shularni baxtidan hamisha salomat bo'lib yurgaysiz. Tabriklaymiz. Endi Shu tamam. Shu yata. Shavkat og'amiz nomidan ham qabul qila olasiz va endi hamma nomidan aytamiz va hamma nomidan endi hammadan tilaklarni eshitamiz. Qani, kimdan boshlaymiz birinchi? Qani, Shavkat aka, hamma talablar sizga tushdi lekin. She'rlar bilan bo'lmasa bo'lmaydi endi. She'r bilimlaridan tabriklayman. Opa, Doğan gününüzü tabriklayman. Xudovandning ortiqlarini bizlarning baxtimizga sog' bo'lin. Akamning bermagan yoshlarni seversin opajonim. Shu yodimiz 100 lira, 200 lira yeyeceğiz Xudoyim. Qo'shqonlarni so'yib o'tirar ekanman, день. Rahmat. İyi, rahmat. Bir qarsak bo'lsin. İyi, rahmat. Qani, yana bormi tilaklar? Shu yerdagi yoshi katta insonlardan boshlayveramiz. Tilayman Xudoyim. Sening qarindosh tug'anlar, o'g'il qizlar bilan 100 yoshdan opamni tabriklab o'tirish nasib etsin. Hammaga xonadonda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin, sadoqat qatnashaveramiz. Rahmat. Ilohim aytganingiz kelsin. Qani endi? Dilimiz 100 yoshdan kelsin. Xudoyim. Opam. İyi, rahmat. Yana bormi tilaklar? Bo'ldi. Kelamiz. Dilbar aka. Shu yerdamisiz? Yoruklarni gördünüz, yoruk aman olsun. Yoruklarni o'ynatib o'tirish nasib etsin. İyi, rahmat. Onajon, qani? Orqada burunmiz. Oldiga o'tamiz hammamiz. Biyimni tabriklayman. Iloyim biyim 100 yoshlarga kelsin. Vaqti cho'liqlarni soni bilmagay. Iloyim vaqtlarni uylantirib, to'ylarda dik turg'ay Xudoyim. Xudoyim 100 yoshlarga kelsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Onajon, ilohim shu farzandlaringizdan, nevaralaringizdan sizni yoshingizga yetirsin. 100 yoshlarga kirganingizdan shu farzandlaringiz bilan. Qani? Bergina. Hamma sizni aytdi, tabriklaylar. Bir chiroyli tilaklar bo'lsin endi. Akamni onani 100 yoshga kirgiysan. Izingdan bizlar ham boraver deymiz Xudoyim. Mehrimiz ayrilmasin bir-birimizdan. Ömrün uzoq bo'lsin. Bolalarning baxtini, taxtini suyanib olsin deyin. Ben yuragim, ben qo'limga ko'tarib baxtim. Kuningizda asam qatarlatib qo'limdan keldi. Birinchi bu to'yda jiyarim qatarlatmasin. Qo'limdan kelgancha. Hammasi kirib keldi yana yanımdan Xudoyim ömrünüzü qilsin. Yanımdan sizni bir chiroyli yine shu oldidan so'zim tutman. Yig'latib ketdim. Yuragim, ben jiyanlarimni aylanib bir-biridan. Bağlarımdan yani hemmesiyle şu evden tashkil qilib turibdi. Bular ham ömrü uzoq bo'lsin. Mening 32 asr yeğenim. 9 so'rib ko'rdim. Senem şunu görgeydi, atam bir ah görgeydi. Dedi, bizlere buyurdu. Uzaklar kimin mağlayarlarını görür. Aynen yapışanlar. Yüzük taktın mı? Hani? Baribir kayfiyatni ko'taramiz endi. Qarsaklar bilan. Akıl Beni apamın yüzü yüreği tap duruşu. Apam 95. Yıl 1 may günü öttü. Izi hayat qilindi. Shunday bo'lib boraveramiz, izimizda izda senat jiyanlar hammasi o'tdi. Молодец. Shularni baxtini, taxtini oltin din bo'lib endi shu podshomizni yo'qotgan bo'lsam, buni Alloh taoloning nasi. Yanında shular suyanib, yanında kelavergiysan. Yuza girsang izingdan sen men ham boravergiyman. Og'am, asab og'amdan doğru keladi. Öyle dedim, og'amnikin dedim. Büyük epikamni cho'liq, cho'lig'ini Subinani Mabinami? Mabinani bir narsa ekan, undan deymiz. Misal to'yi. Misal Mubinaniki. Bu ham so'yinib, bu ham parokalardan keldi. Ay. Ay. Bizi şu anda ko'rsattirman, men boraman. Yaxshi. Ey rahmat, ey rahmat fransiyasi. Endi shu yerda siz galinavaz qiz sifatida qabul qilgan Maryamjon akamiz bormi? Qani. Birinchi gelinim shu. Bugün kaynanamı 81 yaşına gitti yine. Balaları, nevreleri, artıkları yine hemmesi tebrikler. Enemi tebriklep oturttular. Ene size Xudoy Allah Teala'nın vergen yaşlarını dileyim. Ömrünüz uzak boyu. Bizlerni vaqtimizda sağ ama yürgeysiz. Aktık, çoğuluk, yoğuluklarını görgeysiz Xudoyim. Babay bilen Suhrabni öylentirgeysiz. Destanbekni öylentirgeysiz. Aktıkım Emirxanni, Charazxanni to'ylarında Xudoyim ko'rpalarni tikib, ko'rpachalarni tikib o'tirgaysiz Xudoyim. Ömrünüz uzoq bo'lgay Xudoyim. Neki yaxshi dilaklarimiz bo'lsa, gelinlerim, qizlarim, bolalarim, aqtiqlarim bilan size dileymiz. Ömrünüz uzoq bo'lsin Xudoyim. Gelin emas qiz etib saqladınız meni. To'rt aqtiqni kalaytib berdiniz enajonim. Ömrünüz uzoq bo'lgay Xudoyim. Neki dilaklaringiz bo'lsa, Alloh taoloni yoshlarini, Alloh taoloni quvonchlarimiz, atamni görmegen yaşlarını, atamni görmegen sevinç kuyaslarını size bağışlayman enajonim. Ömrünüz uzak bo'lsin. Size tebessüm etemen. Kaynanam emas, enem bo'lib meni saqlab shunday yoshlara yetirdingiz. Shunday gelinlarni kavlatdingiz. Ömrünüz uzak bo'lsin enajonim, mehribonim. Sevinç enem meni o'zimni, qadrdon enem meni o'zimni. Ey rahmat. Hammasi yurakdan chiqdi. Albatta. Onajon, yaqinda siz yon tarafni tabriklab yurgadingiz. Albatta farzandlardan qaytadi. Endi shu yerda sizni Saida geliningiz, albatta qizingiz desak ham bo'ladi. Qani Saida akamiz? Keling. Keyin izidan Ozoda akamiz ham tayyorlanib turaylik. Ha, she'rlar bo'lsin lekin. Uylarimiz to'lma ekan, ömürleri uzak olsun. 90'a girgandan, 100'e girgandan bu shunday inshaalloh sizlar bilan, qarindosh tog'alar bilan, qo'ng'shi tog'alar bilan inshaalloh nasib etsin. Ana ömrünüz uzak olsun. Aqlıqlarını, çoğuluklar, yoğuluklarını toylarından shunday o'tish nasib etsin. Tabriklayman sizni. Ey rahmat. Qani Ozoda akamiz. Keling. Sizlarni tabriklayman. Vaqtimizda sog'-omon yuring, 100 yoshlarga giring. Baxtli, cho'g'liq, yo'g'liq so'rib o'tirmoq nasib etsin. Tabriklayman sizlarni. Ey rahmat. Endi Endi hamma jim bo'lamiz. Shu yerda onajon, sizni nabirangiz Mubinadan siz uchun chiroyli bir tilaklarni eshitamiz va she'rlar ham bo'ladi. Qani kelamiz. Onajonimizni yoniga boramiz. Bu jonim. Albatta hayajon bor, bir qarsaklar bo'lsa, hayajon ketadi. Tili shirin novatdan bog'laydi hayotdan meni tanir uzoqdan bu jonim sog' bo'ling bolamni bolasi deb ko'zimning qorasi deb yurar doim g'amim deb bu jonim sog' bo'ling. Ey rahmat. Bo'ldi. Hammasi onajon o'zi kelamiz. Xudoyim ömrünüz uzak olsun. Gelen gelişmeler Xudoyim. Yaninglar ko'chasini olib o'tirgaysiz. Aqtiq cho'riqlarni ömrünüz uzak olsun. Eng yomon gününüz shunday bo'lsin. Ey rahmat. Raymajon akamiz bilan Nargiz akamiz, qanisiz? Qani? Ko'p yoshlarga girgan. Ömrü uzak olgay, Xudoyim aql rahatini ko'rib o'tirgay, aqllardan o'ylantirib, yani bolalarimdan to'ylarni ko'rib o'tirish Alloh taolo nasib etsin. Ko'p yoshlarga Nenemni görgeysiz, sağ salamat yurgeysiz apadan, ko'p yoshlarga girgeysiz. Ey rahmat. Nargiz akamiz, tanla. Apacanım tebrikliyorum. Xudoyim ko'p yoshlarga kirgaysiz. 6 yoshlaringiz muborak bo'lsin Xudoyim. Umringiz uzoq bo'lsin. Endiki yil Xudoyim aqtiq yillar bilan kutib, davramiz yana kengayishib, cho'liqlarni kutib, birini tushirib, birini mindirib o'tirgaymiz etakingizda. Ko'p yoshlarga kirgaysiz apajonim. Hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz. Jannatni malabsiz bizlarni. Ey rahmat. Zulfiya akamiz. Qanisiz? She'r Bo'ldi. Eshitamiz. Bu canım Rehman'ım, Ulus'un malikası. Bu canım Mehribanım, uyumuzun malikası. Ey rahmat. Zulfiya akamiz. Bormisiz? Güzel yaşınızda shunday o'tirgaymiz, aqllarni uylantirganda hamma birlikda shunday o'tirgaymiz. Sog' omon. Ey rahmat. Endi hamma farzandlari, qarindoshlari davramizga taklif etib, onajonimiz bilan birgalikda bir qo'shiq o'ynaymiz. Ket. Sen bir yana, ben bir yan, Hazar Özgür'le bir yan.